Oldik. Ayting. Так, за нас всех здоровья, это бабулин, Зулин, всех Hammamiz. нас, Амаля, всех внучек, вот, чтобы живы, здоровы были. И вот то, что посадили зеленый сад большой у Акрома, чтоб там почаще сидели, встречали. Bu hammamizniki. Hammamiz o'tiramiz erta, xudo xohlasa. Так что Yaxshi будет, kunlarda. Все идет, что будет Endi хорошо. yana bitta nima? Men gapiraman. Давай, как. Bugun 5 aprelmi? Aha. Bugun 5 aprel bo'lgan bo'lsa, biz Zuliya bilan yashaganimizga bugun roppa-rosa 10 yil bo'ldi. O, tabriklaymiz. O. Bugun 10 yillik. Как раз, как раз. Давайте. Вот. Aha. Как раз, Всё. Yubiley, yubiley. Yubiley. Да. Xo'p. Xudo xohlasa 15 yillik bo'lganda men o'zim katta restoran, Zuliya keladi, restoranda, men kafeda ham restoranda чётки Всё. Qilib групповой qilamiz. Записываем. Ay, Всё, запись bor, запись bor. огород da Men aytyapman, o'shanda ham qo'y so'yaman. Всё, Zuliya всё. kelishiga qo'y so'yaman. И o'shanda ham 15 yillik bo'lganda yana bitta qo'y so'yaman. Xo'p, bo'ldi. Мужеский слов. Всё, давайте.